Assalomu alaykum hurmatli Adres kanalining kuzatuvchilari. Bugungi videomizda Uchqahramon eski shohrada joylashgan 4 sotuvli yangi high-tech uslubida qurilgan xonadonni tanishtirib o'tamiz. Kompaniya xonadonimiz bir qavatli. Hop, xonadonimizga kirishingizlar bilan ikki qavatda hovli bo'lsa bo'ladi. Chap tarafda oshxona bo'ldi. Hop, to'g'ri zal, общий санузел, bitta master spa, bitta bolalar xonasi bo'lsa bo'ladi. Hop, orqa tarafda esa yana bitta azina joyimiz bor, hovli va yana ikkita xonamiz bor. Dizayn tanlashgan. Xo'p, hovlimiz orqa tarafga o'tadigan yo'ligimiz bor hovlidan. Xo'p, xonalardan ham chiqsa bo'ladi. Orqamda ikkita xona turibdi. Bittasida spalnisi ichida o'zini sanozeli bor, bitta katta zalni ko'rsangiz bo'ladi va bitta kotchovni kontrol turadigan xonasi bor hovlida. Bu joy bilan bu joyda juda chiroyli foydalansangiz bo'ladi. Yozda bemalol o'tirib dam oladigan joy yoki basseyn qo'yib bolalar uchun chiroyli foydalansangiz bo'ladi. Stilda qurilgan xonadonimiz juda yaxshi joyga tushgan. Lokatsiyasi ham juda yaxshi joyda. Mana ko'rib turibsizlar. Hovlimizda ledli kuxnalariga chaqib qo'yishgan. Sanozellar bor. Hovlisida elektronik darvozalar, qoburchatkalarda ham yaxshi narsalar qo'yishgan, yaxshi mahsulotlar ishlatishgan. Shu xonadondan ikkita sotuvdi. Egalar nomini pastda qoldiramiz. Bu videoni biz reklama asosida berdik. Batafsil ma'lumot ham qoldiramiz. Telefon qilib murojaat qilsangiz bo'ladi. Adres kanaliga obuna bo'ling. Hayat, salomat bo'ling.